o'lgim kelyapti. O'ldiring mana. Seni o'ldirgani qo'lim bormaydi. Endi seni qamayman. Uni shu yerda yillab chirib o'tirasan. Unutasan. Buni davosi faqat shu. Iltimos. Zuhra? Akobir? Setdema. Trekkerni qovalarmidim? Shermat. Qayerda ekan bu? Alo? Alo? Ho, dadasi? Zuhra? Qayerdasizlar? Kecha aytgandim-ku, men sizdan so'rgandim-ku. Tug'ilgan kun bor deb. Tug'ilgan kun? A. Hali ham qaytmabsizlar-da? Yo'q. Bola ozgina tog'amnikida o'ynaymiz deyapti. Shunga sal kechroq borsa kerak dadasi. Ha, yaxshi. Qachon qaytasizlar? Ha, bilmadim dadasi. Qatinchilikmi? A, yo'q. O'zim so'radim. Ovqat qilib ketganman. Sizib yeb oling oshxonada. Ha, yaxshi. Bo'pti, faqat kech qolib ketmanglar. Ha? Xo'p bo'ladi. Xo'p. Xo'p dadasi. Bo'pti. Uf, Shermat odamni ichiga g'ulg'ula solib qo'ydi. Tavba. Nima qilsam ekan? Yarim soatda 10 ming dollar yutib olsam, ha? Bir kunda, ha? 10 yilda ham topa olmayman bu pulni. O'yin bugun dedi-da. Zo'r imkoniyat. Daringa la'nat. Bu yo'lga yana kirsam, ko'chada qolishim aniq. Xotinim qattiq xafa bo'ladi. O'zi xotinim ko'k qilib turibdi. Yana oq qovarmasin. Bu yo'lga qaytish yo'q. Endi mazza qilib yashayapman-ku. Bolalarning oldida isqini Issiq ovqatim bor, issiq choyim bor. Yeganim oldimda, yemaganim ketimda. Xotinim aytganimni labbay deb qilyapti. Hurmatimni joyiga qo'yyapti. Menga yana nima kerak? Yo'q. Men bu yo'ldan qaytganman. Xo'p, nima qilishim kerak? Pastda kutib turibdi. Kutmay o'l. Shunchalik qo'rqib qoldimmi?
تیار نرسن شوند یدو هستن بولده کو ای خدا خودنم تللرن قیر یخوی گنده اینده سیزدن یشن روی منده گنده کو نمقسمه که نه شو شیرمت تلل بوسیم آب چه قورده ده آب Dede. Yaxşı mısın? Tinçliyi mi? Bir de nersi soramakçıydım dede. Hoş. İltimas doğrusu neydi? Göpür çaylamazdı. Dede. Mustafa kayırdı. Farruh, nima ki qiziqib qolding Mustafa bilan? Dada, xavotir olyapman. To'g'risi, bilmadim-u. Nimagadir bilaman, siz o'g'irlagansiz. Lekin u qayerda dada, to'g'risi xavotir olyapman. Tilalarni tikib o'ynasam, nima qipti? Ashunchaki o'yinga qo'yib turaman, yana qaytarib olaman. Aytdi-ku, o'yinni bilmaydiganlar deb. Bu tillalar garov sifatida bir-ikki soat turib turadi. Aytsam, pul cho'nchakka qoladi. O'rtada 10 ming dollarlik bo'lib qolaman. Onasi? Nima qilyapsan? Dadasi? Ha? Endi men sizdan pulni ham, tillani ham yashirib o'tirmayman. Oldinlari o'zi yashirib xato qilgan ekanman. Mana oldimizga, bag'rimizga qaytdingiz. Endi men sizga ishonaman. Hech qachon men ishonchimni poymol qilmaysiz degan umiddaman. Hay, oldin ham poymol qilmaganman-ku, jonim. Men olmaganman. Av, sinim Nargiz olgan-ku. Iya. Mana. Bugundan boshlab mana shularni shu yerga qo'yibman. Topganimiz, ikkalamizikini ham shu yerga to'playmiz, xo'p? Juda aqllisan-da, xotin. Qoyil qolaman. Ha, yaxshi, o'sha yerda jim turaversin. Tursunboy bo'lib, xo'pmi? Hech ko'paysa-ko'paysin, kamaymasa, xo'pmi? yur, biror narsa yeylik. Qornim ochib ketdi. Voy. Hozir pishadi ovqat. Ayyur. Hozir. Yur. Qani yuring. Ugh.
Nima qilay, ha? İçim qizib ketyapti-yu. Bo'g'ilib ketyapman. O'zingni qo'lga ol, Akrom. Bu qimori deb qancha azoblar chekding. Ko'chada itte yurding, sovuqda. Endi oilang bilan tinch yashayotganingda bir baloni boshlama. Yoshligingdan seni ulg'aytirdim. Katta qildim. O'zim yemasdan yedirdim senga. Aytganingni qildim. O'rtoqlaringni oldida eng oldi bola bo'lib yurgansan. Kelajakda menga rohat ko'rsatar dedim. Endi mana yoshim bir joyga yetganda nomaqbul ishlarni qilding. Endi seni o'ylashim qolib zurriyodingni ham o'ylayapman. Sen bir narsani bilib qo'ygin. Avlodimni hech qachon xor qildirib qo'ymayman. Farzandingdan xavotir olma. Agar sen farzandingni bir karra o'ylayotgan bo'lsang, men 100 karra xavotirlanaman. Xavotir olma. U ishonchli joyda. Uni hammasini vaqt kelganda bilib olasan. Ungacha menga qaytib savol ham berma. Bezovta ham qilmagan. Dada, axir tushunding gapimni. Endi kirib damingni ol. Ertaga ishlar ko'p qiladi. Mayli. Yaxshi dam olinglar. Assalom, va alaykum assalom. Keldingizmi? Nima qilyapsiz, dadasi? Boshimni yub chiqqandim. Sochimni tarayapman. Ha, bolalarni akam olib qoldilar. Yana biroz o'ynaymiz deyshti. Keyin akam o'zlari tashab ketar ekanlar. Shunga men siz o'zingiz yolg'iz qolmang deb kelaverdim. Ha, yaxshi. Qorningiz ochgandir-a? Siz hozir sochingizni quritib turing. Hozir. Xos. Yaxshi ham kelding. Yaxshi ham kelding, Zuhra. Agar kelmaganingda bor butingni tikib yuborardim qimorga. Ey Xudo, o'zingga shukr. Kelyapsizmi? Keling, Akrom aka, choy ichamiz. Ha, hozir, hozir. Yaxshi. Hammasi joyida. Ey Xudo, o'zingga shukr. Men qimor o'ynamayman. Men qimorni tashaganman. Obbo. Alo. Akrom? Ha. Nima bo'ldi? Men kutib o'turibman. O'ynamayman dedim-ku senga. Eshigini tagida turibman-u, chiqmaysanmi endi? Yo'qol ket, o'ynamayman. Menga tinchlik kerak. Bor, boshqa qo'ng'iroq qilma. O'xshamadi. Ovqat tayyor. Kelyapsizmi? Ha, hozir ketyapman. Xo'sh, hammasi joyida. Xo'p. Zuhra? Gaplashib oldingizmi? Sizga aytgandim. U kishi ko'nmaydilar deb. O'zim sizga xabar beraman. Iltimos tezroq keting. Hozir ularga asabiylash umuman mumkin emas. Nega turibsiz? Qanaqa tushunmagan odamsiz? Keting iltimos. Thank you.
İsmi Gül. İsmi Gül. Menga qara. Ketting Jahongir aka. Nimaga? Nega ana bu bola haligacha seni oldingda o'ralashib yuribdi? Nega unga? Nega unga boshqa mani oldimga kelma deb aytmading? Nimaga? Nega haligacha u seni oldingga kelib yuribdi? Nimaga? Ataylab mani jahlimni chiqarish uchun shu ishlarni qilyapsanmi? Xo'sh? Ha. U bolami? U bolamas. İsmi Jasur. Jahongir aka. Uni niyati jiddiy. U turmush quramiz deb astoydil orqamdan yuribdi. Endi men ham bir umr shunaqa yolg'iz o'tmayman-ku. İsmi Gul. U kishining ham oilasi yo'q ekan. Ayoli o'tib qolgan ekan allaqachon. Ayollarga juda ham mehribon ekan. Endi o'zingiz bilasiz. Boshi ochiq ayolga har xil tana toshlar otiladi. Shunga mana mayli oila qursak quramiz dedim. Xolisan u bilan yashamoqchimisan? Sen o'ylab gapiryapsanmi? Ha? Axir sana boshqa ayollardan ozgina bo'lsa ham aqling butun-ku. Bu nima qilganing? Oyingnikida yashab nimasan ham ularga qo'shilib jinni bo'lyapsanmi? Hamma ham sizdek o'ylamasdan ish qilaveradi deb o'ylaysizmi, Jahongir aka? Men hammasini o'ylab ko'rdim. Xo'sh. Farzandim tug'ilgandan keyin unga butun umr ham ota, ham ona bo'la olmayman-ku. To'g'rimi? Qiyin bo'ladi. Endi u yigit menga va'da berdi, Jahongir aka. Bola tug'ilgandan keyin unga ota o'rnida otalik qilaman dedi. Farzandingiz otasiz katta bo'lmasin deyapman. Ismi Gul. Bas qil. Jahongir aka, men rozi bo'ldim. U meni qo'limni so'radi. Nimalar deyapsan? Nimalar deyapsan? Bo'lishi mumkin emas. Bo'lishi mumkin emas. Sen aldayapsan. Aldayapsan, men uchun ataylab qilyapsan. Bo'lishi mumkin, Jahongir aka, bo'lishi mumkin. 15 yillik oilani bir zumda yo'qotsam, kutilmagan joydan baxt kelishi ham hammasi rost. Tushundingizmi? Ketsangiz yaxshi bo'lardi. Qiladigan ishlarim ko'p. Ishonmayman. Keting. Ishonmayman. Ismi Gul. Ismi Gul. Ismi Gul. Ishonmayman. Hammasini ataylab qilyapti. Ataydan qilyapti. Mani jahlimni chiqasyapti. Ismi Gul unaqa ayol emas. Unaqa ayol emassan. Unaqa ayol emas bu. Jasur dedimi? Jasur. Jasur. İsmi Gul opa. Nimaga unaqa dediz? Nima? Gaplarimni eshitib turganmidingiz? Ha, eshitdim. Nega yolg'on gapirdingiz? Axir u yigitni so'kib haydab yuborganingizni o'zim ko'rdim-ku. Jahongir aka kelganlarida ularni ko'zlariga qanaqa qilib qaraganingizni ko'rib qoldim. Yana nimani bilasiz? Jahongir akani sevishingizni bilaman. Har safar Jahongir akaga ataylab jahl qilyapsiz. Shunaqa qilmasam Jahongir aka nimani unutishlariga ko'zim yetmayapti. Ularni o'zimdan sovutsam, zora meni unutib, Nargiza bilanmi yoki yana bir boshqa inson bilanmi baxtli bo'lib ketsinlar. Axir u kishini sevasiz-u, undan ko'ra o'zingiz ular bilan yashasangiz bo'lmaydimi?
farzandam kutyapsizlar. Nimaga rad javobini berdingiz? Bilmayman. Bilmayman. Men shunaqa insonmanki, xiyonatni butun umr kechira olmayman. Kechiraman deb men harakat qilyapman. Lekin ich-ichimdan kechira olmayapman. Yonib ketaman. Mandan shunchaki voz kechganlari ko'zimning oldidan ketmayapti. Kechirmayman, yo'q. Yo'q. Sabina tezroq borib o'g'lini olib kelsa. Bo'lmasa erim borib uni olib keladi yana. Shuncha uy-joy bizneslarga tayyor merosxo'ram topilib qolarkanda darrov. Bu yerda Farruh bilan Mahzuna qaytmoqchi. Hali Mahzuna ham tug'ib bersa, men shunchaki bularni dadasini kirin yuvadigan bo'lib qolamanmi? Bekorlarni beshtasini aytib salla. Men tirik ekanman. Bu uyga birortangni ham qaytarmayman. Bu uyni haqiqiy egasi mana men keldim. Shavkat akaga o'zim merosxo'r tug'ib beraman. Nimaga chaqirding Mustafa? Buni tezda borib qama. Nima dedim men senga? Nimani o'ylayapsan? O borib qama dedim. Yo, meni hurmatim uchun qo'yib yuborasanmi? U jinoyatchi tushunyapsanmi yo'qmi? Mustafa, qamash qochmaydi. Balki yaxshilab o'ylab ko'rarsan. Hali aytganimdek, uni davolasa bo'ladi. Hamma jinoyatchilarga shunaqa ko'ngilchaylik qilasanmi? Yo, men bilan birga ishlaganing uchun oila a'zolarimga boshqacha muomala qilasanmi? Bir ikki marta jinoyat qilsa, boradigan joyi bormi? Nima bo'lganda ham oborib taq. Nariyat chaqirasanmi? O'zing eplab oborasanmi? Mani ishim yo'q. Agar kuching yetmasa, o'zim yordam beraman. Kerak bo'lsa, qo'li, oyog'ini bog'lab, o'zim mashinaga yuklab beraman. Iltimos, nimalar deyapsiz? Men bilmay qoldim. Xalosimga kelaman. Axir hamma narsa o'zingizning qo'lingizda-ku. Shunaqa qoqqon qozig'iday turaverasanmi? Olib ketsang-chi. Hamma narsani tashiyman. Iltimos, yerimsiz-ku. O'z xotiningizni qamaysizmi? Nima san, damkommisan? Oilaviy nizolar bilan shug'lanadigan. Jinoyatchi mana. Oldingda turibdi-yu. Oborib taq dedim. Yo, pora berishini kutyapsanmi? Ha? Nimalar deyapsan? O'sha porangni xotining qamoqdaligida ishlatasan. Tushundingmi? Iltimos deyme. Iltimos. Mustafa, iltimos, yolvoraman sizdan, iltimos. Sen yaxshi ko'raman. Lekin qonun ko'ngilchanlikni yoqtirmaydi. Amalimdan foydalanib, tabletka iste'mol qilganing uchun. Jazodan olib qolsam, keyingi safar odam o'ldirib qo'ysang. Buyurtmachi, men bo'lishimga to'g'ri keladi. Mana siz bilan yashab ketishimga ozgina bo'lsa ham umidim bor edi. Siz bilan yana avvalgidek baxtli yashashimiz mumkin edi. Chunki farzandim otasiz katta bo'lmasligi kerak deb bir to'xtamga kela boshlagandim. Qanchalik qiyin bo'lmasin, shu tug'ilayotgan bolamiz uchun qilgan xiyonatingizga ko'z yumib, uni esdan chiqarayotgandim. Oldimga kelganingizda sizga qo'rslik qilganim bilan boshqa kelmang deganim bilan har kuni kelishingizni istar edim.
oldimga yana qaytib kela boshlaganingizda yana birga yashash umidi paydo bo'lgan edi. Endi bu umidlarning hammasi so'ndi. Bir lahzada ularni hammasini sarobga aylantirdingiz. Endi ortga qaytishni umuman iloji yo'q. Siz Nargizani tanlab bo'psiz. Men oldimga esa shunchaki homilador bo'lganim uchun kelyapsiz. Bola uchungina kelyapsiz. Qaytib kelmang yonimga. Bugun oxirgi umidim parchalandi. Siz oldingizga qaytish haqida o'ylashimga asos qolmadi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Keling. Sabinaxon, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Kechirasiz, sizni tanimadim. Kimsiz? Qarindoshingizman. Tushunmadim. Qanaqa qarindoshim? Tog'ingiz ayollari bo'laman. Tog'am ayollari. Yaqinda uylandilar. Tinchlikmi? Manda nima ishingiz bor? Bolangizni tog'ingiz olib qo'ygan. Bilaman, to'g'rimi? To'g'ri. Maqsadingiz ayting. Nima xohlayapsiz mendan? Xullas, sizga jonim achigani uchun qayerdaligini aytmoqchiman. Bemalol borib ovasiz bo'ladi. Mani bolam qayerda? Tezroq ayting. Vohima qilmang. Shovket akaning singillari bor. Tanisangiz kerak-a? Dilbar opa degan. Ha, taniyman. Bola o'shani uydi. Gapingiz rostmi? Iya, rost bo'lmasa meni bekorchi vaqtim bormi? Qo'yvaring! Iltimos qilaman. Yordam bering. Qamashmasin, iltimos yordam bering. Nimaga javob bermayapsiz? Javob bering! Nima desiz? Hammasini bajaraman, o'zgaraman. Xohlasiz, uydan bir qadam ko'chaga chiqmayman. Iltimos, davolanaman, faqat qamashmasin. Iltimos qilaman, faqat qamashmasin. Hammasi sizni qo'lingizda-ku. Iltimos, odamga o'xshab yashayman deganimda irodasizlik qildim. Iltimos, kechiring. Nimadir deng, javob bering! Yoki tilkalab so'yib tashlang! Tezroq borib ovoling bolangizni. Men sizga rahmim kelganda aytyapman. Rahmat sizga. Qayerdaligini ham bilolmayotgandim. Hoziroq boraman unda. Sabinaxon. Tog'ingizni militsiyaga berib bekor qilibsiz. Hozir asabiylashib yuribdilar. Farruh bilan ikkalinglarni qilgan ishingizdan rosa ham jahllari chiqyapti. Nima bo'lsa ham, o'g'lim olib ketishga haqlari yo'q edi. Mayli. Bo'lar ish bo'ldi. Rahmat sizga. Men tezroq bolam olib kelishim kerak. Rahmat. Faqat men aytganimni hech kimga aytmang. Aniq aldamayapsiz-a? Yo'q, rost gapiryapman. Xo'p, rahmat. O'yin endi boshlandi. Iltimos. Faqat chim turmang. Ko'zingizga qarashga. Yuzim chidamayapti. Men avval bunaqa narkoman emas edim. Mayli. Ketdi siz ketaman.
Lekin iltimos, yordam bering. Men u yerda qanaqim yashayman. İltimos qilaman. Qamashmasin. İltimos. Mustafa kim? Men biroz davolashga urinib ko'raman. Menga biroz vaqt bergin. Xo'pmi? Mayli. Seni keçirdim de yanımız. Bilesem, ben bu sahada judayam ko'p insonlarni ko'rdim. Judayam ko'p nomardlarni ko'rdim. Ayolini, bolasini, oilasini xo'rlaganlarni eshitasini ko'rdim. Lekin bir narsani bilib qo'y. O'sha oilasini xo'rlaganlar ko'chada xor uzor bo'lib yurishdi. Sen meni yuzimga oyoq qo'yding. Ben sana sonki imkaniyatını beriyorum. Çündün mü? Ne için bilesem mi? Çünkü ben oylamını yaxşı görgenim için. Seni yaxşı görgenim için emez. Çündün mü? Umurumda kımagen işimini kıldım. Özümge karşı bordum. Şunu hiç kaçan unutma. Rahmat. Rahmat. Nimalar qilib qo'ydim? Nimalar qildim? Qari, dadam, asali qari, chiroyli. Mamuni qari, qo'l ishlarini shunaqa yoqqandi. Yoqdimi Jahongir aka? Pullaringiz bundan ham ko'paysin. Jahongir aka, qari. Yana o'sha smugulni o'ylab o'tiribsizmi? Ishimni o'ylayapman. O'zingdan o'zing har narsa deyaverasanmi? Umuman e'tibor bermayapsiz. Menga vaqt ajratmayapsiz. Hammasiga ko'nikyapman. Lekin siz o'ylayotgan o'sha smugul sizni tark etib bo'lgan. Nega bunaqa deyapsan? Ha, qanday aytsam ekan. Ko'rib lekin xursand bo'ldim. Axir ismi bilan baxtli bo'lishga loyiq-ku, to'g'rimi? 2-3 marta bir bo'ylari baland kelishgan yigit bilan ko'rdim. Juda ham chiroyli kechiyotdi. Muzqaymoyi qo'l ishlashib kechiyotgandi. Shu. Sen tuhmat qilma ismi bilan. Ismigul bunaqa yolamaz. Nimalar deyapsan? Sen boshqa odamni ko'rib o'xshatgandirsan. Men Ismigulni qanaqaligini juda ham yaxshi bilaman. U bilan 15 yil yashaganman. 15 yil. U yigitga kelsak, men u bilan allaqachon gaplashib bo'lganman.
İsmigülün aldığı kayıtıp yakınlaşmadı. Tanyilap koygen ben. Çünmadım. Hala bu vakiyelerden haberiz var. Reşk kılıp urşuban boldiz o yigit bilen. Şunaka mı? İsmigül apanı kol uçlaşıp yürgenini oz kozum bilen kordum. Nargiza! Oğlum sizi gidelgini bilemem. Tağım şu yer gapki gene geldi. Qayerdan oldin bu gapni? Men bolamni qidiruvga berganman. Odam o'g'irlashda ayblanib, qamalasizlar hammanglar. Nima? Siz onni? Men bolangga qo'limni uchini ham tekizganim yo'q. O'zini bobosi olib ketdi uni. Ismigulni sizga shunaqangi yomon ko'rsataki. Kerak bo'lsa qalbingizda ikkinchi uni yuziga qaramaydigan darajada nafrat uyg'onsin. Manda hali shunaqangi muhri buzilmagan fitnalar, bo'xtonlar bor. Eşitsiz sizi hem tomiz gidip kaladı. Siz de ise o dene halde olmasam ne makab Nargiz'i bu yürüp man? Siz John izden ortak koradigen oyum çeyiz? Siz erkeğe mazda baytıdı. Patpalka onu gümücan akmalık man. Sizler nusilerden şikayet çüken. Şikayet mi? Kanaka şikayet. Cani Sabina'nın balası uğurlengen. Yapım eşit yapsam mı? Yerin serkem 60 duru yaptı. Sen uyabiyağıda otup bitti tuval. Yürü orasan mı? Yine neçin yıl yaşaydı Huda biledi. Ana o kelini bile oğlunu yem yukat. Ağırmayan başını ağrı kılıp oturup sen. Allah kaçan boşladım ama. Muhlişar. Bitti yolgi küçün yettim. Ahvalini kara algaş. Nima dedin? Şu işi bekar kaldılar.